assalomu alaykum go'zallar kanalimga xush kelibsizlar mani ismim dilnoza va bugun man sizlarga yoz oylarida quruq yuzni qanday parvarish qilish haqida ma'lumot bermoqchiman agar bu mavzu sizni qiziqtirib qo'ygan bo'lsa albatta videoni so'ngigacha ko'ring biz esa boshladik quruq yuz bilan yogl'iq yuzni nima ajratadi yol'ig yuz yozda yog'lanib ketadi ozgina quyoshda yursa yo umuman uyda yursa ham yuzidan yog' ajralayotganini sezadi oynaga qaraganda yaltilab qoladi ham makash qilsa ham makash tez yaltilab qoladi lekin quruq yuz sohibalarida bunaqa bo'lmaydi ularni yuzi yozda ham qanaqadir sho'rlashgandek po'st ajragandek tuyuladi va ularga ko'pincha namlantirish vositalari kerak bo'ladi yoz oylarida ham yog'liq yuz sohibalari yozda judayam issiq bo'lgan paytda krem ishlatmasa ham yuzini penkada yuvib orqasidan yaxshi namlantiruvchi toner ishlatsa kunduzi bo'laveradi lekin quruq yuz sohibalari albatta boshida yuzini penkada yuvib orqasidan toner bilan namlantirib keyin krem yengil krem surkab olish kerak yengil krem surib olishlari kerak bu juda ham muhim yuzimizni penka bilan yuvishga kelganda quruq yuz sohibalari judayam ehtiyot bo'lishlari kerak ko'pincha penkalar yuzimizni quritadi to'g'ri sovunchalik quritmaydi lekin penkalarni ham ph balansi beshu beshdan baland penkalar juda ko'p quruq yuz sohibalari beshu besh bilan teng bo'lgan penka olish kerak aynan o'sha penkani ustida shunaqa beshu besh deb yozilgan bo'ladi nima uchun beshu besh bu yuzimizni tabiiy ph balansi yuzimizni tabiiy holati shunaqa balansga teng shunisiga e'tibor berishingiz kerak siz olgan penka yuvganingizdan keyin yuzingizni tortib quritib oynaga qaraganda sho'rlashgandek bo'lmasligi kerak yuzingiz toza bo'lishi kerak lekin undan keyin yuzingiz tortilganini -tort -e umuman sezmasligingiz kerak bunga alohida e'tibor berish kerak agar siz psh balansi beshu beshga teng bo'lgan penka olsangiz albatta yuzigizni yuvganingizdan keyin rohat oladi yuzingiz nafas oladi shu jumladan tortilganini sho'rlashganini hech ham sezmaysiz yuzimizni penkada yuvib bo'lgandan keyin albatta tonordan namlantirishimiz kerak bunda bizga quruq yuzlar uchun kollagenlik tonor tarkibida bor shilliqurt ekstrakti giaлuronovaя kislota tonorlar judayam yaxshi mos keladi yana tarkibida sentella bo'lgan toner ham juda ham yaxshi namlantiradi sentella o'simligi bu yuzni tinchlantiradigan yuzni yaxshi namlantiradigan o'simlik hisoblanadi shuning uchun juda judayam ko'p tonerlarda hozir sentella o'simligini ham qo'shib kelishmoqda agar videoni so'nggacha ko'rsangiz man an, bir nechta vositalarni rasmlarini va ma'lumotlar ham berib o'taman ular haqida qanaqa penka qanaqa tonerlar ishlatsangiz bo'lishini hozir boshida qisqacha ma'lumot beraman tavsiyalar qanaqa qilib yuzingizni parvarishlash to'g'risida endi tonerni surdik tonerni barmog'iz qo'lingiz yordamida sursangiz ham bo'ladi man doim shunaqa qilaman shunda toneriz ekonom bo'ladi bekordan bekorga vatniy diska ketib qolmaydi uzoq vaqtga yetadi sizga o'shanda tonorda surib bo'lganimizdan keyin albatta yengil krem surib olishimiz kerak bu krem ham kollagenli bo'lishi mumkin u shilliqurt ekstraktli bo'lishi mumkin yoki giluronovay kislota yoki sentalo o'simligi ham bo'lishi mumkin agar siz penka toner, krem ishlatganingizda shu sizga yetsa namlantirish xususiyati yetsa yuziz tortishmasa sho'rlashtirmasa shunda yuz, yuz, yuz parvarishingiz tugatsangiz ham bo'ladi lekin agar shunda ham siz yuzingiz yuz, qanaqadir sho'rlashganini sezsangiz unda siz yuz parvarishingizga yaxshi oziqlantiruvchi serum qo'shsangiz bo'ladi serumni tonerdan keyin surasiz penka toner orqasidan serum keyin krem bilan yuzingizni yuz yopasiz nima uchun bizga krem judayam muhim aynan qurug yuz sohibalariga mana siz tonor surdingiz penka penka bilan yuvdingiz tonor surdingiz keyin serum surdingiz endi bularni maksimal ravishda o'sha surgan narsalaringiz yuzingizda qolishi uchun siz krem bilan yuzingizni yopishingiz kerak krem ham ko'rinmas himoya bo'ladi shunaqa qavat bo'ladi siz ko'zingizda ko'rinmaydi lekin o'sha surgan tonoringizni yoki serumingizni tashqariga namlantirishini chiqarib olmaydi. yuzingizni ichkarisiga olib kirib ketishga yordam beradi shuning uchun malakali kosmetolog ham yuzini serumdan keyin krem bilan yopishni tavsiya qiladi endi bu bizni ertalabki parvarishimiz shularni qilib bo'lgandan keyin bemalol albatta spf krem surasiz spf krem surganingizdan keyin keyin bemalol pudra yoki tоnalьный krem makyaj qilsangiz bo'ladi ki, besh daqiqa berasiz pef krem yuzingizga singib olishga undan keyin bemalol makiyaj qilsangiz bo'ladi endi kechki payt kelganimizdan keyin albatta makiyajimizni yuzimizdan tozalab olishimiz kerak bu juda judayam muhim ko'pchilik o'ylaydiki mакияж bizni qaritadi tonalniй krem bo'yanadigan vositalar qaritadi bo'yanadigan vositalar sizni qaritmaydi yuz parvarishi qilmasangiz ular bilan uxlasangiz kechasi ham yoki Yüz yuzingizni tashqi muhitdagi kirlardan ob havoni hozir qanaqa issiq bo'ladi har xil changlar bo'ladi shunaqalardan tozalamasangiz yuzingiz Yüz nafas olmaydi albatta tez qarish va ajin tushishga olib keladi shuning uchun bo'yanamizmi bo'yanmaymizmi albatta yuzimizga parvarish berishimiz kerak ozuqa berishimiz kerak shunda yuzimiz ham rahmat aytib gullab yashnaydi kech payt keldik endi makyяжimizni yechib olishimiz kerak ko'pchilik aytdiki spf krem sursam boshqa narsa surmayman faqat spf krem suraman shuning uchun makiyajdi kechki payt makiyaj qilmayman lekin shu shunday yursam ham bo'laveradi deb yozganlar bo'ldi spf kremda filtrlari bor shunaqa himoyadan quyoshdan himoya qiladigan filtrlari bor ularni shunchaki suvda yuvib yoki penkada yuvsangiz ular erib ketmaydi ular yuzingizni himoya qilgani uchun ular kuchli bo'ladi yuzingizni ichki qavatiga ham kirib himoya qiladi quyoshdan dog'lardan shuning uchun ularni ketqizish uchun bizga yoki mitsellarni vada kerak bo'ladi yoki молочко kerak bo'ladi макиaj yechish uchun yoki гидрофильное masla ularni biz eritib yuborishimiz kerak penka ularni bu vazifani bajarmaydi penka faqat yuzingizdagi tashqi qavatidagi kirlarni o'sha undan oldin mitselyarka yoki molochko yoki gidrofilnый masloni yuvib tashlashga yordam beradi xolos lekin spf kremga kuchi yetmaydi shuning uchun spf kremni ketkazish uchun bizga мициллярный водаda artishimiz kerak молочкko yoki гидрофильный маслоda yaxshilab artib orqasidan penka yordamida yuvsak o'shanda oynaga qarasangiz yuz foiz yuziz toza bo'lganini o'zigiz ham sezasiz har bitta yuzingizni hujayrasi nafas olganini sezasiz bu judayam muhim yana ko'pchilik shunaqa ma'lumot ham bor peling ishlatib bo'lmaydi bizni aqlimga pilinglar yoki umuman skrablar to'g'ri kelmaydi to'g'ri man ham skrab hozir ishlatmayman faqatgina чиста liniyani malinalik skrabini ishlatishim mumkin chunki u juda judayam yengil yuzga shikast yet, yetkazmaydi yet, va judayam arzon turadi o'n besh ming yigirma ming atrofida turadi juda ham yuzni yaxshi tozalaydigan vosita bir haftada bir marta yoki o'n kunda bir marta ishlatsangiz bo'ladi quruq yuz sohibalari endi pilingga keladigan bo'lsak pilingni yozda ham qishda ham ishlatsa bo'ladi nima uchun chunki bu pilinglar judayam yengil ko'pchilik o'ylaydiki uy sharoitida ishlatadigan o'sha magazinlarda sotadigan pilinglar aynan man pilinglar haqida olgan videoyim borki o'sha videodagi hamma piinlar yaxshi pilinlar yuzingizni unaqa ko'chirib yubormaydi yoki qavatini postini ajratib yubormaydi ular yengil man necha yildan beri qishin yozini ishlattaman hech qachon zarar ko'rmayman shunaqa gap bor ekanki biz pilingni ishlatmasligimiz kerak yozda bu noto'g'ri to'g'ri har kuni ishlating demayman bir haftada bir marta ishlating yoki o'n kunda bir ishlating ayniqsa yuzingiz quruq bo'lsa tez tez ishlatsangiz bo'lmaydi o'n kunda bir yoki ho'p o'n besh kunda bir ishlatsangiz bo'ladi bemalol yuzingizga hech qanaqa zarar keltirmaydi albatta kech payt ishlating chunki kech payt biz shunaqa yuz tozalovchi vositalarni maskalarni kech paytroq qilishimiz kerak shunda yuzingiz piling bilan shu atrof muhitdagi qo'shimcha kirlarni penka yoki gidроfilni masло ketkaza o'lik hujayralarni ketqizib ketqiz yuborgan bo'lasiz yana bitta gap bu mahsulotlar umuman shunaqa gap yaqinda bitta <laughs> kosmetologni videosini ko'rdim hayron bo'ldim to'g'risi malakali kosmetolog shunaqa dediki biz magazindagi pelinglar umuman skrablar umuman yuz parvarish vositalarini bizga to'g'ri kelmaydi aynan misol koreyskiy hamda deylik to'g'ri kelmaydi nima uchun chunki ular koreyada ishlab chiqarilgan bo'lsa koreyslarni iqlimiga moslab ularni yuzlarini turiga moslab ishlab chiqarilgan degan shunaqa fikr bildirdi man bunga qo'shilmayman chunki koreyada judayam ko'p davlatlarga butun dunyoga eksport qilishadi mahsulotlarni shuning uchun ular hammani yuzini o'rganib har bitta iqlimga moslaydigan yuz parvarish vositalari ishlab chiqarishadi bu fakt xo'p biz agar koreyskiy yuz parvarish vositalarini olmasak ho'p kimnikini olamiz ruslarnikini olamizmi yo'q amerikanikini olamizmi ularni ham iqlimi biznikidaqa emasku xuddi biznikidakemasku misol uchun rossiyada ko'proq qish bo'ladi ko'proq sovuq bo'ladi bizda ko'proq yoz bo'ladi kimnidir qaysidir davlatlarda ko'proq havolari nam bo'ladi bizniki esa quruq bo'ladi unda biz faqat o'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlar ishlatishimiz kerak endi aytingchi o'zbekistonda birorta kosmetika vosita ishlatadigan ishlat ishlab chiqaradigan firmani yaxshi firmani bilasizmi balkim bordir firmalar um, lekin ular ham xomashyoni o'zbekistondan olishmaydi chet davlatlardan olishadi va ishlab chiqarilgan narsani to'g'risi man um, o'zbekistonda bir marta qanaqadir shampun ishlatganman boshim rosayam qazg'oq bo'lib ketgan o'shandan keyin boshqa hech qachon o'zbekistonda narsasini ishlatmaganman hattoki idish yuvish vositalarini ham biz chet elnikini ishlatamiz feyrini ishlatamiz kaplyani ishlatamiz ular ham o'zbekistonda ishlab chiqarilmaganku shuning uchun yuz parvarish vositalariga biz hali unaqa yetakchi bo'lib ketmaganmiz bu sohada ishlab chiqarish darajasiga zo'r parvarish vositalar ishlab chiqarish darajasiga yetmaganmiz hattoki orieflaym ham adashmasam shvetsiyaniki o'zbekistonniki emas faberlik ham rossiyaniki o'zbekistonniki emas even ham aynan qaytiligini bilaman lekin aynan o'zbekistonda ishlab chiqarilmagan hamma yuz parvarish vositalarini boshqa davlatlardan kelganini ishlatyapmizku keyin o'sha kosmetolog ham o'zini klientlariga har xil muolajalar qiladi yuzlariga har xil mezoterapiya чисткаlar qiladi va o'sha mahsulotlarini o'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulotni yuziga surmaydiku albatta mana uh, kosmetolog mana bu иtalyaнсskiй mahsulotlarda yuz parvarishinizni o'shanaqa ка qiladi mezoterапя har xil naqa ukollar bo'ladida vitaminlashtirilgan o'shana ag'dan kelgan bag'dan kelgan deydi biror marta o'zbekistonda ishlab chiqarilgan mana shunaqa vositada yuzingizga anaqa qiladi ukol qiladi yoki biror bir narsa qiladi deb eshitganmisiz man to'g'risi eshitmaganman a shuning uchun chet eldan kelgan narsadan qo'rqmaslik kerak faqat o'zingizga mosini tanlab olishingiz kerak endi videoni keyingi qismida quruq yuz uchun qanaqa yaxshi penka toner kremlarni tavsiya qilishimni ko'rib boring agar sizni qiziqtirsa quruq yuz uchun eng yaxshi penkalardan biri bu hemish firmasini penkasi ph balansi beshu besh bo'lgani uchun yuzingizni quritmaydi lekin zo'r tozalaydi yana bir ajoyib penkalar bu frutia firmasini mevali penkalari bu ham yuzni quritmaydi zo'r tozalaydigan penkalar agar yuzingiz quruq bo'lsa uni ustiga uncha muncha narsa tushmasa аллергичный bo'lsa sizga etud house firmasini sunjun penkasi judayam zo'r tushadi buni ham ph balansi beshu besh yuzingizni quritmaydi agar sizni yuzingiz quruq bo'lsa uni ustiga birinchi qavatiga shikast yetkazib qo'ygan bo'lsangiz balkim kuchli skrablar yoki kuchli pilinglar ishlatib sizga Dr. sirikle firmasini pro balanse nomli penkasi juda ham zo'r tushadi yuzingizni zo'r tiklab beradi va quritmaydi uni ustiga juda ham zo'r tozalaydi yana bir ajoyib quruq yuzlar uchun penka bu fruzia firmasini shunaqa siyoh rang penkasi bu buta o'simlikidan qilingan juda judayam xushbo'y yuzni zo'r tozalaydi va quritib qo'ymaydi yana bir ajoyib penka bu ham frudia firmasini anorni suvidan qilingan penka quruq yuzlar uchun mo'ljallangan frudzia firmasi o'zi zo'r firma chunki bular aynan o'simliklar mevalardan tashkil topgan mahsulotlari endi penkadan keyin yuzimizni albatta toner bilan namlantirib olishimiz kerak chunki bundan keyingi kremlar yaxshi yuzimizga singishi uchun bizga quruq yuzlar uchun va kislotalik toner juda ham zo'r tushadi yuzni yaxshi namlantiradi va suv balansini tiklaydi bu toner inistre firmasini toneri. yana bir ajoyib toner, quruq yuzga ham zo'r tushadi bu toner sentella o'simligi bor tarkibida toner. ko'pincha yuzimizga ancha muncha narsa tushmaydi yuzimiz sezuvchan bo'lib qoladi shunda bu toner bizga juda ham qo'l keladi bu toner tonor firmasining toneri. Juda ham ajoyib firma yana bir zo'r yuzni yaxshi namlantiradigan quruq yuzlarga zo'r tushadigan gialronovay kislotalik tonor koksir firmasini yuzni yaxshi namlantiradi va keyingi bosqichga yaxshi tayyorlab beradi quruq yuzlar uchun yana bir ajoyib donor bu qora shilliqurt va kollagen tarkibida bor tonor bu ham koksir firmasini tonori judayam zo'r namlantiradi yuzni agar yuzingiz quruq bo'lsa ya'na аллерgичный bo'lsa uncha muncha narsa ishlatgandi qo'rqsangiz yuzingizga albatta shu tonerni ishlatib ko'ring bu tonor judayam sezuvchan va quruq yuzlarga juda ham zo'r tushadi bu toner etute house firmasiniki ikki ming o'n to'qqizinchi yilni eng zo'r firmalaridan biri deb tan olingan pyunkan yul tonori ham juda ajoyib yuzni namlantiradi tarkibida umuman suv yo'q faqat o'simliklardan tashkil topgan quruq yuz uchun ayni muddao quruq yuz uchun yana bir ajoyib tonir bu frudia firmasini buta o'simligidan qilingan tonir tarkibida buta o'simlikni suvi bor yuzni zo'r namlantiradi va keyingi bosqichga zo'r tayyorlab beradi hidiga gap bo'lishi mumkin emas yana bir ajoyib tonor bu fruti firmasini anor suvidan qilingan tonor bu ham quruq yuz uchun judayam zo'r tushadi hamyonbop tonorlardan esa farm stayni ulitkali toнori judayam yuzingizni zo'r namlantiradi va keyingi bosqichga yaxshi tayyorlaydi farmstay firmasini ulitkalik tonori quruq yuzlar uchun eng yaxshi kremlardan biri bu bortox Medipil firmasiniki ham quruq yuzlar uchun ham chuqur ajinlari borlar uchun juda ham yaxshi krem hamyonbop kremlardan esa zenzia firmasini kollagenli kremi juda ham zo'r tushadi quruq yuzlar uchun yana bir ajoyib krem bu ham fruzia firmasini bu o'simligidan qilingan krem quruq yuzni zo'r namlantiradi va yaxshi tiklab beradi yana bir ajoyib krem bu Frutia firmasini anor ekstraktidan qilingan kremi ya'ni anorni suvidan qilingan juda ham zo'r tushadi quruq yuzlar uchun yana bir ajoyib krem bu koksir firmasini peptid kollagen tarkibida bor kremi Juda ham zo'r oziqlantiradi quruq yuzni ajinlar ham kurashadi yana bir ajoyib krem bu ham koktir firmasini qora ulitka ya'ni qora shilliqurt va kollagenli kremi bu ham zo'r yuzingizni namlantiradi oziqlantiradi va ajinlar bilan ham samarali kurashadi hamyonbop kremlardan esa farm stayni ulitkali kremi ham judayam zo'r yuzni oziqlantiradi va tiklab beradi quruq yuzlar uchun hamyonbop naborlardan esa farmstay stey gialuron gialuроноva kislotali nabori yuzingizni zo'r namlantiradi bunda tonori ham bor emulsiyasi bor ham kremi bor emulsiyasini birinchi ishlatib keyin orqasidan krem ham sursangiz bo'ladi alohida ishlatsangiz ham bo'ladi yana bir nabori bu farmstay hüzge, ham farmstay stey firmasini kollagenlik nabori quruq yuzga judayam zo'r tushadi ham hamyonbop shu bilan videoni yakunlayman aziz go'zallar agar sizga yoqqan bo'lsa foyda keltirgan bo'lsa albatta like, layklarni ayamanglar degan umiddaman bu menga motivatsiya beradi yana ham qiziqarli videolar chiqarishga man esa sizlar bilan xayrlashib qolaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr omon bo'linglar Sog'liq va go'zallik sizlarni aslo tark etmasin xayr